Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, aka ukalar. Xo'p, akalar, videolarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan o'zimni xonadonimni olyapman. Bu qo'chqorimiz ikki tishga chiqqan qo'chqor. Sog'liqdan endi chiqdi. Sog'liqqa qo'shilgan, dalada yurgan holatida olib chiqildi. Juda ham ozg'in holati. O'ta og'riq. Oyoq qo'llari o'ta uzun. Mana tekis tuyoqlari. Sog'liqdan chiqqan akalar. Chek tish. Hozir bo'ylarini hamma yo'g'ini o'lchab ko'rsataman. Chiroyli laykni bosib, поддержка qilib turinglar endi shu aytiga. Chiroyli bitta laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qilib qo'ysalaring, Alloh rozi bo'lsin. Sizlardan shu laykni bosib qo'yib поддержка qilsalaring bo'ldi, menga o'sha motivatsiya yetadi. Hozirgi ikkitali liliyasi bor qo'zilarni ham bir so'rashga bitta narx aytdim, bitta so'rab oldilar. Undan-da zo'rini olib kelaman. 1000 zo'ri kelsa ham men sotaman baribir. Chunki bizniki tirikchilik. Lekin yaxshi narsa, yaxshi vaji olib kelaman doim. Yaxshi vaji ushlayman o'zim. Qo'limdan kelganicha. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'ysalaring, Xudo xohlasa yutkazmaysizlar. Obuna bo'lish bepul. Mana toza. Hop. Bitta ushlab turingchi. Mana qirri jun. Mana toza simjun akalar. Hamma yo'g'i simjun. Mana orqa quyrug'i. Sal tortib qo'yish to'g'rilab. Mana quyruq разрез, полный разрез, mana qarab turinglar. Mana полный разрез. Mana. Hech qanaqa bir haligindaqa joyi yo'q hozir. Qo'chqor tekis, unaqa haligi osilib ketgan, bosilib ketgan emas. Mana bu tomondan ham ko'rsatay. Ideal qo'chqor, Xudo xohlasa. Oyoqlarini tagi oppoq. Baquvvat. Go'shtlarning oralari, mana kallalari. Mana tishini ko'rsataman. Ochib bo'ladimi? Ikki tish qo'y mana. Och. Mana ikki tish, toza ikki tish. Mana akalar, metrni noodatiy holatda o'lchayman. Nimagaki, doim o'lchasam hamma har xil o'ylashi mumkin. Yaqindan olyapsan degan fikr bo'lishi mumkin. Aytishmaydi hech qachon. Chunki men unaqa aytadigan ish hunar ko'rsatmayman, hech qachon ko'rsatmayman. Mana uzoqdan qarab turinglar. Yaqinlashib borib olaman, uzoqdan turib, o'zim uzoqda turibman, mana masofa. Mana shuncha masofada turibman. Qarab turinglar. Yoniga borib, mana metrni yerdan mana akalar, qo'yni bo'yini ko'ryapsizlar. To'xtab turing. Qo'ling qo'y. To'xtab. Qo'y qo'ling. Mana metr. Metr qayda turibdi, qo'l qayda turibdi. Ko'rdilarmi? Uzunasini ko'rasizlar. Juda ham uzun lekin uzunasi вообще uzun qo'y. Mana belidan. Mana uzunasi akalar. Mana metr. Mana jonivor. O'ta ideal. Endi bitta qo'chqorda bundan ortiq idealligi bo'lmaydi. Ha. Arzisa bitta chiroyli layk bosib qo'yinglar akalar. Bundan-da zo'rini olib kelaman inshaalloh. Mana. Mana akalar qo'chqor. Mana. Xurshidbek kuchi yetmayapti qo'chqorcha. Xurshidbekni ham shu qo'chqorga qo'shib yemlayman endi. Ha Xurshidbek, nima deysan obunachilarga? Assalomu alaykum. Xudo xohlasa shashti bor bolani. Zo'r qo'y turish bilan inshaalloh. Nasib bo'lsa tortingchi endi. Yurishlarini bitta ko'rsataylik endi. Xo'p, akalar, mana shu qo'chqorimiz aybi og'riq, boqadigan. Ha. Kimdir shotiga tushsa telefon qilaverasizlar. Mana yelkalari ham ozganni ozib ketgan, to'zib ketgan. Toza simjun. Mana simjun qirriligi. Hamma yo'g'idan qirri. Mana. Mana, mana. Shotka. Polni beli shotka. Mana. Mana akalar. Akalar buni avgustgacha rejimda yemda ushlab turib sog'liqqa inshaalloh bitta qo'shing. Mana oldi sonni qarang. Orqa oyog'ini qarang. Ikki tishda bo'yni qarang. Bitta qo'shing, rahmat aytasiz. Abduqodir qo'zingdan baraka topdim uka. Qo'yga qo'shdim, men aytganday narsa tushib berdingiz. Shu qo'y chiroyli semirib, zo'r semirtirib boqsangiz, o'ta chiroyli bo'lib ketadi. Aybi juda ham ozg'in. Juda ham ozg'in, qarovsiz holatda qolgan ekan qo'chqor. Juda ham qarovsiz qolgan ekan. Akalar shuni tarbiya qilinglar. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, narxni kelishtirib beraman akalar. Men o'zim prinsipim narx aytmayman, bilasizlar videoda. Akalar kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar.